Mahallamizdagi o'yinchilarning turlari yalang'oyoq bo'lib, hammani chopadigan, kerak bo'lsa butsisi bor o'yinchilarni ham chopib yuradigan o'yinchi. Yaxshigina futbol ketayotgan payt, yo'q joydan urush chiqarib, hamma bilan urushib yuradigan o'yinchi. Bunaqani o'zinikini ham tinch qo'ymaydi. O'zidan kachokka yasab olib, lyuboyini sindiraman deb, lekin sal korpus qo'ysa uchib ketadigan o'yinchi. Kruga adashib qo'shilib olgan, lekin qo'shilgan kunidan boshlab nomer 1 darvozabon bo'lib olgan bola. Bu darvozabonga gol urish juda ham qiyin masala. Yoshi ancha katta, lekin tajribasi evaziga hammani jinni qilib yuradigan brat. Futbolga yangi butsi, takoy kiyimida kelib olib, lekin umuman futboldan xabari yo'q, daje koptoni tepishni bilmaydigan bola. Driblingi juda ham kuchli bo'lgan, butun komandani aldab yuradigan, lekin udar tepishni bilmaydigan o'yinchi. Faqat patkat tashab, hammani chopib yurib va raqiblarni qo'rqitib qo'ygan bola. Bunaqa o'yinchidan uzoqroq yurish kerak. Siz qaysi o'yinchi turiga kirasiz? Kommentda yozib qoldiramiz va videoni o'rtoqlarimizga jo'natamiz.